Alaykum do'stlar, sizlar bilan men Farruh. Bugungi video roligimiz yana 3D yo'nalishda davom etadi. Biz shu 3D shaklini chizishga harakat qilamiz. Va do'stlar, kanalimizga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib, like bilan bosib, qo'ng'iroqchani yozishni unutmanglar. Va bu video rolikni keng tarqalishda o'z hissalaringizni qo'shsalaring biz juda ham xursand bo'lardik. Va biz